и Брэдли Дюйо. Тафаккур кылин, фикер кылин, хар бир нарсаны ечимини топасыз. Фильм реал воқеалар асосида суратга олинган. Тоғри азгина ўғли овоз туриман. Ibratli dunyo. Roshanaga uylanayotgan ekanlar. Qol topib qo'yishibdi. Nima men seni xizmatga olinganmi? Ibratli dunyo. Seni xuddi shuning uchun endi. Solig'i yo'qni hech kimga. Eshityapsanmi? Hech kimga. Seni or qilaman. Ibratli dunyo. Mana shularga. Va umring oxirigacha mana shu aravachada qolib ketasan. Qo'llaringni topshirib, qutulaman. Ibratli dunyo. Umuman harakat qilma, tekin xor, yotur. Ibratli dunyo. Ibratli dunyo.